Bog'dod faqihlaridan biri Ahmad ibn Miskin shunday hikoya qiladi. Hijriy 219-yilda qattiq qashshoq bo'lib qoldim. Qo'limdan pul ketib, qupquruq bo'lib qolgandim. Bog'dodning Basra darvozasi mahallasidagi hovlim shahar ichida go'yo hech vaqosi yo'q sahroning bir bo'lagidek bo'lib qolgandi. Mana jazirama kun boshlandi. Quyosh bulutlar ortidagi olis osmondan emas, qumlar orasidan chiqib kelgandek atrofga olov purkardi. Uyimda ayolim bilan yosh farzandim o'tirar, ochlik barchamizning sillamizni tamoman quritgan edi. Bolam va onasiga qarab, ochlik ustiga alamu og'riq yurak bag'rimni ezar, ular holiga chiday olmasdim. O'zimga o'zim, tosh u taxtalarni yeyish imkoni yo'q ekan. Shunday ekan, yog'ochlarni sotib, pulini yeylik, dedim-da, hovlini sotib, boshqa yerga ko'chib o'tish haqida o'yladim. Lekin otamdan qolgan uydan chiqib ketish men uchun go'yo o'lim bilan barobar edi. Terimni shilib, tanadan terini ajratishdek gap edi. O'sha kechasi ochlik u alam zo'ridan xuddi cho'q ustiga ag'anaganday uxlay olmay, u yoqdan bu yoqqa ag'darilib chiqdim. Ertalab g'ira-shirada bomdodga chiqdim. Namozdan so'ng odamlar Alloh taologa duoyu iltijo qila boshlashdi. Ular orasida o'tirar ekanman, tilimdan shu so'zlar chiqayotganini sezdim. Ey Alloh, dinu diyonatda qashshoq bo'lib qolishdan o'zingdan panoh tilayman. Toatingga yo'g'rilgan, o'zimni isloh etuvchi atoyingni darig tutmagin. Qazoyingga rozilik barakasini ber. Toatu rizolik uzra barqaror qil, deb duo qildim. Keyin bu ayanchli ahvolim haqida o'ylab, masjidda uzoq o'tirdim. Bir vaqt qarasam, choshgoh vaqti bo'lib, quyosh ham oqarib, dunyoni yoritib yuborgan ekan. Hovlini sotishim kerakligini o'ylab, tashqariga chiqdim. Qayerga borishimni, dardimni kimga aytishni bilmasdim. Uzoq yurmay, baliqchi Abu Nasr Sayyodga ro'para keldim va "Abu Nasr, uyni sotmoqchi edim. Ahvolim tang. Nima qilay? Yo'qchilik. Hovli sotilguncha bugunga biror qarz berib tursangiz", dedim yalinib. "Oh, taqsir", dedi u. "Mana shu tugunchani olib turing. Men ortingizdan uyingizga o'taman unda", dedi u. Tugunchada ikki kulcha bo'lib, orasiga holva solingandi. Tugunchaga hayron qarab turganimni ko'rib, "Ha, bu shayxning barakasi", dedi u. "Qays shayx? Qanday baraka?" dedim men. "Kecha mana shu masjid eshigi oldida turgandim. Odamlar juma namozini o'qib tarqagan payt shayx Bishr Xofiy o'tib qoldilar. Bu vaqtda nima qilib turibsiz?" dedilar. Men esa, "Uyda na non, na pul bor. Sotadigan narsam ham yo'q", dedim. Shayx esa, "Unday bo'lsa, to'ringizni olib daryoga yuring", dedilar. Birga ketdik. Daryoga yetganimizda, "Tahorat olib, ikki rakat namoz o'qing", dedilar. O'qidim. "Bismilloh deb to'rni oting", dedilar. Aytganlaridek to'rni otdim. To'rga bir og'ir narsa ilindi. Shoshib torta boshladim. Kuchim yetmay, shayxni yordamga chaqirdim. Birgalashib tortib oldik. Ne ko'z bilan ko'rayki, to'r ichida semizlik u kattalikda ilgari menga uchramagan bir baliq yotardi. Shunda shayx, "Endi boring, soting. Puliga o'zingiz, oilangiz ahvolini yaxshilang", dedilar. Baliqni sotib puliga uyga ancha narsa xarid qildim. Yana pul oshib qoldi. Uyga kelib, oilam bilan ovqatlanib, shayxni esladim. U kishiga bir hadya olib boray, deb o'yladim. Shu qo'lingizdagi tugunchani olib, ichiga ikki kulcha solib, orasiga holva qo'yib, borib eshiklarini taqillatdim. Shayx, "Kim?" dedilar. "Abu Nasr", deb javob berdim. "Qo'lingizdagini dahlizga qo'yib, o'zingiz kiring", dedilar. Kirib u kishiga baliqni sotganimni, puliga ancha narsa olganimni, yana pul ortib qolganini aytdim. Uyga kelib,
ovqat qilib hammamiz ovqatlandik. Shunda sizga ham ilinib hadiya olib keldim, dedim. Shayx esa: "Eh Abu Nasir, agar o'zimiz nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmagan bo'lardi. Boring, o'zingiz va oilangiz bilan yeng", dedilar va hadiyamni olmadilar, deb hikoyasini tugatdi Abu Nasir. Men shunday qattiq och qolgan edimki, bittagina kulchaning o'zi men uchun osmondan tushgan to'kin dasturxon bilan teng edi. Ikki kulchani olib ketar ekanman, ichimda dunyoni la'natlar edim. Lekin shu bilan birga bu ikki kulcha meni shayxga bog'lab turar, ularni qo'limda go'yo najot timsolidek ko'rar edim. Ish qilib, barakali bo'lsin. Shu so'zimni ovoz chiqarib aytdim-da, uy tomon yo'limda davom etdim. O'tib borar ekanman, yo'l chetida yonida yosh go'dagi bilan bir ayol o'tirar edi. Qo'limdagi tugunchani ko'rib: "Ey Sayyidim, mana bu go'dak yetim bola. Ochlikdan holi qurigan, chiday olmayapti. Biror yegulik tashlab keting. Alloh sizga rahm qilsin", dedi ayol. Shunda bola ham menga shunday nigoh tashladiki, bu qarashni hech qachon unutolmasam kerak. Unda dunyoni tashlab ibodatga mashg'ul bo'lgan ming zohidning xushuvini, siniqligini ko'rdim. Yo'q, ming zohid ham odamlarga rahm qilishlarini so'rab qarab turgan och yetimning bittagina qarashini ifodalab bera olmas edi. Qattiq nochorlik go'dak yuzini shu darajada muqaddas etgan ediki, undan bolalarcha ma'sumlik, beg'uborlik yog'ilib turar. Hatto: "Rabbim, ana shu mehribon bandang menga yordam beradi", deb gapirib turgandek edi. Odamlar bu holdan bexabar u yoqdan bu yoqqa o'tib turishar. Jannat o'zini shu mas'um nigohi ila ko'z-ko'z qilib tursa-da, odamlar bunga beparvo o'tayotgan edilar. Meni esa kechadan beri tus totmay o'tirgan ayolim va o'g'lim ko'zim oldidan o'tdi. Lekin qalbimda ularning biri ayolim, biri o'g'lim ekanini unutgandek, qo'limdagini ayolga berdim va: "Oling, o'g'lingizga yediring", dedim. "Vallohi, bir tiyin pulim yo'q. Uyimda bolalarim och o'tirishibdi. Bo'lmasa, sizlarning ahvolingizni yaxshilagan, bir uy olib berib, joylab ham qo'ygan bo'lardim", deb qo'shib qo'ydim. Bola taomni ko'rib, yuzi yonib xursand bo'ldi. Ayolning ko'zi yoshga to'ldi. Lekin men hozir bunday holga qaraydigan vaqtda emas edim. Yana ayolim va o'g'limni o'yladim. Men-ku bir-ikki kun och yurarman. Mana Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umarlar necha kunlab och yurishgan-ku. Lekin ayolim va bolamni nima qilsam ekan, deb o'ylar edim. Boshimni ham qilgancha yuragim siqilib yurib ketdim. O'sha onda shayxning: "Agar o'zimiz nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmagan bo'lardi", degan so'zlari xayoldan ko'tarilgan ekan. Yana eslab, yana o'zimni ovuta boshladim. O'zimga o'zim: "Uyinga kelib ularni to'ydirganingda bu fazilatdan quruq qolarding. Bunday fazilatni olish uchun shunday amal qilish kerak-da. Buni esa sening holingdagi odam qilish kerak. Shundagina fazilat fazilat bo'ladi", deb o'yladim. Kun tikkaya kelay deb qolgan edi. Holdan toyib bir chetga o'tirdim. O'sha yerdagi devorga suyandim. Uyni qanday sotishni, kimga sotishni o'ylay boshladim. Shu holda o'tirar ekanman, Abu Nasir o'zida yo'q xursand holda o'tib qoldi. "Iya, Abu Muhammad, bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Uyingiz mol va boylikka to'ldi-ku", dedi uning ko'zlari yonib. "Subhanalloh, nima gap?" deb so'radim. U esa: "Qo'limga u bu olib, uyingiz tomon ketarkanman, sizning rahmatli otangizni izlab yurgan bir savdogarni ko'rib qoldim. U o'zi bilan ancha yuk olib kelibdi. Men unga: "Mana men boshlab boraman", deb uni olib yo'lga tushdim va yo'lda uning kimligi-yu otangiz bilan aloqasini so'radim. U bir tijoratchi ekan. Bundan 30 yil ilgari rahmatli otangiz unikiga mol omonatga qo'ygan ekan",
U o'sha vaqtlarda tijorat sinib, moli kasodga uchrab, Basrani tashlab Xorasonga ketgan ekan. O'sha yerda necha yil ishlagach, ishi yurishib, ancha pul ishlab boy bo'lib ketibdi. Oxiri Basraga qaytib, bo'ynidagi qarzu omonatlarni uzib yurgan ekan. Otangizning omonati-yu, boshqa sovg'a salomlarni olib kelibdi, dedi Abu Nasr. Uyga shoshib bordim. Qarasam, uyim to'la mol, boylikka to'la edi. Shu payt bexosdan shayxning so'zlari yodimga tushdi. Haq gapni aytgan ekanlar. O'zimizga yedirganimizda baliq chiqmagan bo'lardi, deb yubordim bexosdan. Bu savdogar Abu Nasrga bugun shu soatda uchrab qolmaganida meni umuman topolmagan, qaytib ketgan bo'lardi. Chunki otam tiriklik vaqtida hamma ham tanimaydigan bir odmigina odam edilar. O'lganidan 20 yil o'tib esa uni kim ham tanirdi? O'sha kundanoq qasam ichdim. Alloh taologa bu ne'matlar shukronasiga doim sadaqa-yu ihson bilan yaqinlik qilaman, deb o'zimga o'zim va'da berdim. Ertasi kun birinchi qilgan ishim o'sha muhtoj ayol va uning yetim o'g'lini topib, ularni kiyintirib, yedirib, bir joyga joylab, oylik tayinlab qo'yish bo'ldi. Keyin molni aylantirib, orada ihson va sadaqalar bilan tijorat qila boshladim. Mollarim ko'paygandan ko'payib, katta boyga aylandim. Har kuni ko'plab ihson va hadiyalar, sadaqalar qiladigan bo'ldim. Bu kelgan moli dunyodan biroz g'ururlanib, qilayotgan sadaqa-yu ihsonlarim bilan savob ishlar qilayotganimdan xursand edim. Orzuim Alloh taoloning solih bandalaridan bo'lish edi. Kunlardan bir kun g'aroyib bir tush ko'rdim. Tushimda qiyomat bo'lgan emish. Xalqlarning soni, odamlarning adog'i yo'q. Birov birovga qaramaydi. Birov birovni tanimaydi. Hamma o'zi bilan o'zi mashg'ul. Dunyoda qilib o'tgan amallarni hisoblab o'ylab, hammani kapalagi uchgan. Shu payt bir hayqiriq, jar solgan ovoz eshitildi. Ey odamlar jamoasi, bugun hayvonlar odam bo'lib yaratilmaganiga shukr qilmoqdalar, dedi jarchi. Qarasam, odamlarning kelbati va haybat bo'lib ketgan. Gunohlar ko'zga ko'rinarli zalvorli jism shakliga keltirilib, odamlar ularni yelkalariga orqalab olibdi. Ba'zi bir fosiqlar yelkalarida butun boshli shaharchalik sharmandaliklarni orqalab ketmoqdalar. Bir payt amallar taroziga qo'yilib, amallarimni o'lchash uchun meni chaqirdilar. Gunohlarim bir pallaga, yaxshi ezguliklarim yana bir pallaga qo'yildi. Tarozining gunoh tomoni go'yo ulkan qog'ozga o'rab qo'yilgan tog'dek bo'lib, shuv etib bosib ketdi. Yaxshilik tomonga esa ezgulik ketidan ezgulik qo'yilar, lekin ular hech biri tarozi bosmasdi. Bunisi riyo bilan qilingan. Bunisi g'urur bilan qilingan. Bunisi odamlar maqtasin deb qilingan, deb barcha savoblarim puchga chiqa boshladi. Biror yaxshiligim pokiza nafs aralashmasdan chiqmas edi. Tamom bo'ldim. Zotan tarozi nima desa shu edi. Tarozi esa mening hech kim ekanimdan darak berib turardi. Shu payt bir ovoz keldi. Biror narsasi qoldimi? Mana bu qoldi, deyishdi farishtalar. Qarasam, ko'chadagi bechora ayol va o'g'liga berib yuborgan o'sha ikki kulcham ekan. Ko'nglim cho'kdi. Tamom bo'ldim deb o'yladim. Minglab qilingan sadaqalar hech narsa bo'lmadi-yu. Bu ikki kulcha nima bo'lardi, deb o'yladim. Kulchalar taroziga qo'yilayotganda, savobining yarmini Abu Nasr sayyodga yozinglar, degan ovozni eshitdim. Bu gapdan battar bo'shashib, shalvirab qoldim. Lekin qarasam, yaxshiliklar tomon anchagina tarozi bosib qolgandi. Ammo baribir yomonlik tomon hali ham og'irroq edi. Bo'ldimi? Degan
ovoz keldi yuqoridan. Mana bu qoldi, deyishdi farishtalar yana. Qarasam, o'sha bechora ayolning o'sha kungi xursandlik yig'isi ekan, ko'z yoshlari ekan. Taroziga qo'yilishi bilan shunday qalqdiki, go'yo dengiz mavji deb o'yladim. Mavj kattalasha borib, ichidan bir ulkan baliq chiqib kela boshladi. U baliq kattalashaverdi, kattalashaverdi. Oxiri yaxshilik tomon tarozi pallasi og'ir bo'lib pastga og'ib ketdi. Qutuldi, degan ovoz yangradi. O'sha vaqtda jon holatda baqirib yubordim. Shu payt cho'chib uyg'onib ketdim. Qarasam, o'ngimda ham ko'z yoshim duv oqqanicha nafsimizga yedirganimizda baliq chiqmas edi, deb baqirayotgan ekanman.